Hamma kez onum sizler bilen Alişer, EBC5 kanaldaki yangi videoga hoş gelipsiz. Bugünkü videoda 3'te kızgali bo'lgan korkunçli oyunlarını birgelikte oynayımız. Video sizge albatta yoqadi, like bosib qo'yishni unutmayın. Dostlar, 1000 bo'ldik bu men uchun judayam katta natija va o'z obunachilarimga juda katta rahmat aytaman. Agar siz haliyam obuna olmasdan ko'rayotgan bo'lsangiz, video tagiga tushib, obuna tugmachasini bos tashlang, qani unda boshladik. Demak, bizda dastlabki oyun Granny deb nomlanadi. Bu oyunda 5 kun ichida Granny'dan qochib, har xil questlardan o'tib, asosiy eshikdan chiqib ketish kerak. Demak, bizda 1-chi kun oho, mana bu uydan chiqib ketish kerak. Oho, uyg'onayapmiz. Mana bu asosiy eshikdan chiqish kerak. Demak, eshik ochildi, Granny kelmoqda. Qochamiz. Va buni haqlab yashirinish mumkin. Hech kim yo'q. Ha, mana bu Granny'dan qochib yurish kerak. Agar ushlab olsa o'lasiz va keyingi kunga o'tasiz. Yo'q, ketibdi. Buning ichida nima bor? Ha, mana bunaqa narsalar bizga kerak bo'ladi. Voy. Ha, mana qopqon qo'yib ketdi. Ostiga kiramiz. Wow, vaqtida ulgurdim. Agar ko'rib qolganda o'ldirardi. O, chiqamiz. Pastki qavatga tushamiz. Voy. Narsaga tegib ketdim endi. Shovqinni eshitsa keladi. Yani qochishimiz kerak. Bu yoqda yana bir xona bor. Voy. Tegib ketdi. Qochamiz. Va bu yerda shkafga kirish mumkin. Shkafga kirib yashirinamiz. Voy, xola kelyapti. Do you want to play hide and seek? I'm gonna play seek. Uzr so'rayman, demak chiqamiz shkafdan. Bo'ldi. Xonada nimalar bor? Voy, yana shovqin chiqardim. Yana kiramiz va yana kirishimiz kerak. Turibdi haliyam. Voy, kulishi g'alati ekan. Ha, bu o'yinda avtomobildan chiqsa ham bo'ladi va asosiy eshikdan chiqsa ham bo'ladi. Bu avtomat bo'laklarini topish kerak. Bu o'qlatamiz. Bu yerda hech nima yo'q. Hech nima yo'q, chiqamiz. Va tepaga borishimiz kerak. Qopqonga tegib ketmaslik kerak. U buni to'g'rilab qo'yibdi. Voy. Yaxshi ham ko'rmadi. Demak, tepaga boramiz. Bu yerda hech nima yo'q. Oh, qopqon yo'q bo'lib ketdi o'ziga o'zi. Demak, vaqti bor ekan. Qo'limizdagini tashlab yuboramiz. Voy, shovqin chiqib ketdi. Yana shkafchiga yashirinamiz. Yaxshiyam shu shkaf. Men bu o'yinni umuman yuta olmayapman. Agar siz yuta olsangiz yoki o'ynab ko'rishni xohlasangiz, opisaniyada bo'ladi silkasi, bemalol yuklab olib o'ynashingiz mumkin. Agar bu o'yin sizga yoqsa, like bosib qo'yishni unutmang. Tepaga chiqamiz. Voy! Oh, mana birinchi kundan yutqazdim, demak ikkinchi kunga o'tamiz. Mana ikkinchi kun ushlab olsa siz yutqazasiz. Demak, bu xonada nimalar bor ko'ramiz. Voy, Granny yaqin atrofda yuribdi. Pastga tushishim mumkin. Voy, shovqin chiqarib qo'ydim. Qochamiz. Voy, kelyapti. Qochamiz. Xolash. Hozir ushlab oladi. Qochamiz. Stolni aylanib turibman. Chiqib ketishim kerak. Nimalar qilyapman? Chiqib ketsam bo'lardi. Demak, o'yin shu tariqa davom etadi. 3-chi kun. Agar yutganlar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Birinchi o'yin shu Granny. Keyingi o'yinga o'tamiz. Voy, yana va yutqazdim. Opisaniyada yozib qoldiraman. Bemalol o'tib o'ynashingiz mumkin. Men esa keyingi o'yinga o'taman. Demak, bizda keyingi o'yin Case Animatronics deb nomlanadi. Похоже, я уснул. Уже почти полночь. Uxlab qolibman.
Это еще что такое? Странно. Кроме меня здесь никого не должно быть. Схожу, проверю. Ах, ну да, еще и планшет. Департамент слишком полагается на эту новую систему наблюдения. Скоро, наверное, джойстики выдадут. И световые мечи в придачу. Лет через 10 такие везде поставят. Но вот человека она все равно не заменит. Пойду осмотрятник. Черт возьми, это еще что? Мне нужно найти диспетчерскую и включить свет. Схема помещения была в моем кабинете. Ko'chamiz juda ham qorong'u, ko'rish qiyin bo'lyapti. Voy, yo'q, bu yerga kirganing, chiqamiz. Dispetcherni topish kerak, yo'q, bu yoqda yana bitta eshik bo'lishi kerak. Bir yerni aylanib yuribman. Yoki kalitni topish kerak. O, bu yoqqa kirmabmiz, yangi joy. Bu xona yopiq. Voy, nimaning ovozi? Bu xona yopiq ekan. Bu xonani ochib ko'ramiz. Bu ham yopiq. To'g'ri yurishni davom etamiz. Voy, bu nima? Qo'rchoqmi yoki? Ha, hech nima emas ekan. O, bu yerda 1890 soni turibdi. Bu parol bo'lishi ham mumkin. Oho, mana bu. Chiroq yoqdi. Chiroq yoqdi. Juda ham ovozi baland ekan. Man nima ekanini ko'ra olmay qoldim. Ovozim. Prishnitsa уже такое. Что со светом? Ой, я научил колдыма. Кажется, у меня дежавю. Надо бы сходить проверить щиток диспетчерской. Я на диспетчерн топсим скорее. Ха, хайреген блама. Ухона не кирип курамиз. А кодны топиш керек. Кодны эса. Айықны олдылар. Турганды. Айықны олдыға барамыз. Ва кодны біламыз. Біліп оламыз. Код 56-86. Демек, яна оша хонаға барамыз. Так, отлично. Осталось найти электрический щит. Овоз бунчелер. Палан. Так, лучше. Теперь нужно включить второй щиток. Иккинчи. Я набита щиток. Бориган. Унем топшим скирек. Демек, юрамс. Ойн шутали хадома метада. Харкнет квеслер там лучшим скирек. Демек, o'yinni o'ynab ko'ring, opisaniyada qoldiraman, men esa keyingi o'yinga o'taman. Demak, so'nggi o'yin do'stlar Granny 2 deb nomlanadi. Oldin Granny 1 ni o'ynagan edik, endi esa 2. Bunda ham birinchi o'yin kabi uyg'onamiz. Bu yoqda xonalar bor, o tepaga chiqib ko'ramiz tepada. Voy. Kelyapti, qochamiz, qochamiz. O'rtimizdan kelyapti, biz qochib ketamiz. Voy. Bu yoqda xona bor. Pastki qavatga tushamiz. Pastda nimalar bo'lishi mumkin? Voy, kelyapti. Qochamiz, qochamiz, qochamiz. Yashinishimiz kerak. Voy, bu yerlarda yashinadigan joy yo'q ekan. Bu yerda o'tiramiz. Va kelyapti ortimizdan, yashinib o'tishimiz kerak. Ovozi chiqyapti. Qayiq yurmas ekan. Sud temirdan chiqib ketishimiz kerak. Qochilmayapti. Voy. Bilmagandim unaqa bo'lishini. Gapirvordim. Voy, yana kelyapti. Ikkitasi kelyapti. Qochamiz, qochamiz. Chiqyapmiz. Yo'q ekan. Qochib ulgurib qolishimiz kerak. Oh, Granny. Xola yana kelyapti. Tepaga yana. Oh, bu yerga qopqon qo'yibdi. Oh, ketyapti. Ko'rmadi. Bu yoqda nimalar bor? Oh, bu yerda to'q uryapti. Granny'ning rasmi bor ekan. Voy. Xola pianino chertyapti, lekin bizni ko'rmayapti. Chiqib ketamiz. Voy, ko'rib qoldi. Yopamiz. Yo'q, ko'rmadim.
Yok, olmadı. Kit yaptı. Demek oyunu devam ettiriş mümkün. Oh, haliyem kit mi attı? Salam. Olmadı. O bu ne? Taki oturamız var. Taki de hiç obir narsa turibdi, bu nima? Demak tepaga chiqamiz, bu yerda hech nima yo'q. Tepaga chiqamiz. Voy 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 voy. Grani kelyapti, qochamiz, qochamiz. Qochamiz. Ulgurdik. Voy. Voy, bu yoqqa kira olmas ekan. Ketishni kutamiz. Granny o'yini. Where are you? Granny o'yinlari juda ham qiyin bo'lgan qo'rqinchli o'yinlar hisoblanadi. Shuning uchun opisaniyadan o'tib, yuklab olib, o'ynab YouTube ko'rishingiz mumkin. O'yinlarni opisaniyaga. Yana shu maxluq o'yinlarni opisaniyaga yozib qoldiraman. Bemalol o'tib, yuklab olib, o'ynab ko'rishingiz mumkin. Bugungi video shulardan iborat edi. Oxirgacha ko'rgan bo'lsangiz, demak sizga video yoqqan, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agar kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ygan bo'lsangiz, sizga katta rahmat. Agar obuna olmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Alisher edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.